Gifted loyihasi yosh bo'lishiga qaramasdan o'z kasbini va hayotdagi maqsadlarini tanlashga ulgurgan bolalar haqida hikoya qiladi. Ular mehnat va mashaqqatlarga to'la murakkab yo'lni tanlashgan va aynan shu sababli ular bugunning o'zida tan olingan, muvaffaqiyatga erishgan mashhur insonlarga aylangan. Aynan shu narsa ularni taniqli va mashhur, muvaffaqiyatli bo'lishiga yordam berdi. Bolalik turlicha bo'ladi. Kimdir mehr va farovonlikda tug'iladi. U qulay sharoit va imkoniyatlar orasida yashaydi. Ba'zilar esa afsuski, taqdir irodasi bilan ota-ona mehridan va g'amxo'rlikdan mahrum bo'ladi. Paradoks holat shundaki, har doim ham ta'minlangan va boy oilada tug'ilgan bola muvaffaqiyatli va mas'uliyatli inson bo'lib qolmaydi. Aksincha, qiyinchiliklarga qaramasdan o'z hayot yo'llarini quradigan bolalar albatta barcha maqsadlariga erishadilar. Ular o'zlaridagi xarakter, iroda va chidamlilikni o'zlari tarbiyalab boradilar. Almaty bolalar uyi tarbiyalanuvchilaridan biri va jiu-jitsu bo'yicha jahon chempioni Aniya Vodalazova hayotida xuddi shunday bo'ldi. Taqdirning murakkab vaziyatlariga qaramasdan u hech qachon o'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotmagan va bu e'tiqod haqiqiy mo'jizalar yaratishi, u bilan har qanday cho'qqini egallashi mumkinligini bilgan. O'zining mustahkam ichki ishonchi va kuchli irodasi tufayli 12 yoshida jahon sahnasida Qozog'iston nomidan munosib ishtirok etib, shohsupaning yuqori zinasiga ko'tariladi. U bolalar uyiga qachon, qanday tarzda kelib qolganini esla olmaydi. Juda kichkina edi. Onasi vafot etgan, otasini hech qachon ko'rmagan. Biroz vaqt o'tgach, uni bir oila o'z qaramog'iga olgan va ammo keyinchalik qaytarib olib kelishgan. Albatta, bu bola qalbida o'chmaydigan dog' qoldirdi. Сначала я была с другом детском доме, солнышко. Меня потом одна бабушка какая-то забрала, не знаю, а потом обратно вернула. Avvaliga boshqa joyda, quyosh bolalar uyida edim. Keyin meni bir buvi o'z qaramog'iga oldi, keyin qaytardi. Men qaytib keldim, Taldiqo'rg'onga ketdim. U yerda bolalarni bolalar uylariga tarqatishdi va meni bu yoqqa yuborishdi. U meni olib ketdi. Men u yaxshi buvi deb o'yladim, rozi bo'ldim. Keyin u meni olib qaytarib topshirdi. Это. А меня взяла, потом обратно вернула. Не знаю, почему они берут возвращают. Nima uchun ular olib yana qaytarishadi bilmayman. Albatta, ular nima deganini eshitmadim, lekin ehtimol biz o'zimizni yomon tutgandirimiz balki, yoki aksincha, nima deyishni ham bilmayman. Balki ular bizdan charchashgandir, balki mas'uliyatni bo'yinlariga olishni xohlashmas. Shunday qilib qaytarib olib kelishdi. Men bilmayman, bu odamlar o'zi shunday. Bolalar yaxshi-ku, ularni yaxshi deb olib ketishadi. И вернули обратно. Я не знаю, это люди такие. Дети-то нормальные, забирают их хорошими. Аняның оқытушысы Юлия Олеговна. Аня дастлап жүді кем геп. Ва көңілдегіні ашық айтмайдыген бола болғанын айтады. Shunday ko'ngilsizliklardan keyin u bizga keldi. Tabiiyki, ehtimol har qanday odam kabi hamma ishonchini yo'qotib, u kamgap va hech kimga ishonmaydigan bo'lib qoldi. Bu yerda ekanligida u umuman tabassum qilmadi. Uning adaptatsiya davri juda qiyin bo'ldi, lekin asta-sekin uni himoya ostiga olishdi. Chunki bu yerdagi qizlar, o'g'il bolalar tabiati ancha ochiq va asta-sekin u eridi. А вот как-то втянули они её в свою рутину, и она постепенно она оттаяла. O'zining yangi do'stlari doirasida, jonkuyar o'qituvchilar nazorati ostida Anya ijod bilan shug'ullandi, sport, xorijiy tillarni o'rgandi, yangi narsalarni o'zlashtirish va rivojlanishga harakat qildi. Uning yangi hayoti boshlandi va eng muhimi, u nihoyat quvnoq va jilmayib turadigan bo'ldi. Очень много интересовать рисование, пение. Она увлекается чтением, очень любит фантастику. Начала заниматься танцами. Во всяком. Уни көп нәрселәр кызыктырады. Рәсем чизиш, кушык айтыш, яна китап окушны хам яхшы көрәде. Фантастиканы жүде яхшы көрәде. Рақс белән шөгыльләнә башлады. Нима булганда хам у кандай эшкә қолырса хам, оша нәрсә үз хаятыда керек булышын түшүнәде. Шундай кылып һәр кандай юнәлештә. Волейбол, хәтта аяллар футболыда хам үзен сынап көрүштән хурсант. Там, чтобы не пришлось, там волейбол, там даже футбол женский, да, вот, например, девочки. Она с удовольствием себя пробует в любом направлении. Anna uchun eng sevimli mashg'ulotlardan biri folklor raqslari edi. U 5 yildan buyon shug'ullanadi. Xoreografiya jamoasi tarkibida u bir necha bor shahar, respublika tanlovlari g'olibi bo'ldi. Eng so'nggi mukofotlardan biri Nursultondagi Grand Prix bo'ldi. Biz bula как история Тамирис. Это сначала вышли
мальчики там дрались, мечами боролись. Потом они умерли. Потом Бестомарис хақидаги афсонани билар эдик. Биринчи ўғил болалар чиқиб жанг қилишди. Қиличлар билан курашдилар. Кейин улар вафот этдилар. Кейин амазонкалар душманларини Форс шоҳи Кирни мағлуб этди. Болалар ётишарди. Биз уларнинг рӯҳларини фаришталар каби осмонга олиб учдик. Биз рақсга туша бошладик ва охирги қисм Тинч Қозоғистон. Биз рақсга тушамиз. Қувноқ мусиқа байтерек. Мирный Казахстан. Мы танцуем, там весёлая музыка. Байтерек. Анна тарбиясида спорт муҳим рол ўйнайди. Бир йил аввал ҳомилар сабабли у ва болалар уйидаги бошқа болаларнинг джиу-джитсу билан шуғулланиш имконияти пайдо бўлди. Алмати спорт клубининг бош мураббийи Альберт Алдияров ва унинг ҳамкасби Рустам Ибрагимов ота-онасидан маҳрум бўлган болаларга спорт билан шуғулланиш имкониятини совға қилишга қарор қилишди. Уларни бошқа спортчилар, ишбилармонлар қўллаб-қувватлашди ва бу ғоя ҳақиқатга айланди. Jiu-jitsu jang san'atining o'ziga xos turi, shuningdek u gilamdagi shaxmat deb ataladi. Agressiv zarba texnikasi yo'q, jangchilar faqat tutqich va texnika qo'llaydi. Eng muhimi, bu kurashning intellektual qismidir. На самом деле, джиу-джитсу это уникальный вид борьбы, в котором в первую очередь важна не физическая сила соперника или твоя лично. А здесь в первую очередь это джиу-джитсу бу рақибнинг жисмоний кучи эмас, фақат ўз кучингиз муҳим саналадиган курашнинг ноёб тури ва бу ерда биринчи навбатда ақл-идрок муҳим, кейин технология ва куч учинчи ўринда. Бу биринчи марта қайсидир жанг санъати билан шуғулланишни бошлаётган болалар учун жуда қулай жанг санъати тури, чунки бу ерда боланинг ёки катталарнинг соғлигига кучли жисмоний зарар кўрсатиши мумкин бўлган зарба техникаси йўқ. Техника, которая может нанести сильный физический вред здоровью ребенка и, ну, или взрослого. Yil davomida bolalar muntazam ravishda qoldirmasdan mashg'ulotlarga qatnaydi. Ular haftasiga 7 marta shug'ullanadi. Mashg'ulotlar boshlanganidan 1 oy o'tib, tajriba orttirish maqsadida turli musobaqalarda ishtirok eta boshlashdi. Sayohat va kerakli narsalar bilan ta'minlashni homiylar o'z zimmasiga oldi. Murabbiylarning har bir bolaga shaxsiy yondashuvi tufayli yosh sportchilar tez moslashib, jiu-jitsuga muhabbat qo'yishdi. Работа, конечно же, ведется и как и групповая, так и индивидуально, потому что тренер, он чувствует и понимает каждого своего. Гурух билан ва индивидуал тарзда иш олиб борилади, чунки мураббий ҳар бир ўқувчини ҳис қилади ва тушунади. Машғулотлар чидамликни оширишга қаратилгани учун жисмоний жиҳатдан қийин ва мураббий машғулотларда, мусобақаларда барча қийинчиликларни енгишга ўргатади. Чунки бизнинг болалар Алмати шаҳридаги барча мусобақаларда иштирок этади. Биз республика ташқарисига чиқишга ҳаракат қиламиз. Биринчи марта чет элга чиқдик. Болалар амалиётга муҳтож. Улар профессионал тарзда ўсиши учун доимий равишда мусобақаларда қатнашиб туриши керак. Для того, чтобы они профессионально росли. Дастлабки машғулотлардан-оқ Аня бу унинг жанг санъати эканлигини тушунди ва солиштириб кўриш учун тажрибага эга. Қиз ўзини карате ва қўл жангида синаб кўрган, лекин джиу-джитсуга нисбатан ўзига хос меҳрни ҳис этди ва унда юқори натижаларга эришишга қарор қилди. Катта қийинчилик ва қатъият билан, юқори интизом туфайли у ўзи ва бошқалар учун нималарга қодирлигини исботлашга муваффақ бўлди. За этот год она проявила достаточно мужества, скажем так, терпения, потому что Айтиш мумкинки, бу йил у етарлича жасорат, сабр-тоқат кўрсатди. Чунки йил ўрталарида, йўлимиз ўртасида унинг жароҳати бор эди. Биз жаҳон чемпионатигача унинг жароҳати битадими-йўқми деб қўрқардик. Лекин у характерини кўрсатди, жасорат, сабр-тоқатини намоён қилди. У шифо топди, жароҳатини даволади, олтин медални қўлга киритди. Менимча, бу нафақат унинг техник, балки рухий тайёргарлигини ҳам кўрсатди. Бош мураббий у билан жуда қаттиқ ишлади, барча болаларни, шу жумладан Аняни илҳомлантирди. Ўйлайманки, бу келажак katta natijalar beradi. Yaxshi poydevor. Главный тренер вот вдохновлял всех детей, в том числе Аню. И я думаю, что это все дало большие плоды на будущее, хороший фундамент. Абу-Дабидаги чемпионлик учун кураш ёш спортчи учун қийин синов бўлди. Халқаро мусобақалардаги биринчи тажриба. Дунёнинг деярли 100 мамлакатидан кучли рақиблар, улкан масъулият, мамлакат шарафини ҳимоя қилиш имконияти. Бу катталар ҳам баъзан қабул қила олмайдиган улкан масъулият эди. Аннанинг рақиблари мусобақанинг энг кучлиларидан бўлган, ўз ватанида иштирок этаётган араб спортчи қизлари эди. Аня муносиб рақобатдан қўрқмади. У 4та ажойиб жанг ўтказди ва ғалаба қозонди. Первая у меня была, как сказать, легкая.
она не очень такая была. Я попыталась и сделала ей болевой. Вторая была чуть-чуть посложнее. Она мне не давала болевые делать, вставала на меня. Birinchisi yengil bo'ldi. Raqibam unchalik kuchli emasdi. Men harakat qilib, unga og'riqli usul qo'lladim. Ikkinchisi murakkabroq edi. U menga og'riqli usulni qo'llashga izn bermadi. Menga qarshi turdi, g'alaba qozonishni xohladi. Lekin men harakat qildim va unga ham og'riq berdim. Uchinchisi tezkor edi. U ham menga usul qo'llashga bermadi. Lekin men uni ochkolar bo'yicha yengdim. Uning ballarini olib qo'ydim. Hisob 13-0 ga teng edi. To'rtinchisi juda murakkab bo'ldi. Men avval 3 ball oldim, keyin u meni birdan bo'g'ib oldi. Men allaqachon murabbiyni eshita olmay qolgandim. U menga 2 qo'l bilan ishlashni ko'rsatdi. Men bir qo'l bilan bajarayotgandim. U meni bir daqiqa yoki undan kamroq ushlab turdi. Keyin ikki qo'lim bilan uning qo'lini uzdim va ko'p vaqt qolmadi. U menga hech narsa qila olmasin deb o'tirdim. Uning qo'llarini matga bosib ushlab turdim. Vaqt tugadi va men g'alaba qozondim. Я сорвала руку и начала сушить, как сказать, уже чуть-чуть оставалось, и я просто сидела, чтобы она мне ничего не сделала, я её руки к мату приветовала. И время закончилось, и я выиграла. Jiu-jitsu sport klubida birodarlik va hamkorlik muhiti hukm suradi. Har bir bola bu yerda o'zini katta va kuchli jamoaning bir qismidek his qiladi. Yaqinda klub rahbarlari o'z tarbiyalanuvchilariga yana bir sovg'a qilishga qaror qilishdi va tajribali murabbiy, jiu-jitsu bo'yicha Mirapo chempioni braziliyalik Jinaldo Gomesni taklif qilishdi. U deyarli rus tilini bilmaydi, lekin bolalar uni so'zsiz tushunadi, chunki ular uni darhol yaxshi ko'rib qolishdi. Anna nima bilan shug'ullansa, hamma jihatdan qat'iylik va tartib namoyish etadi. Maktabda a'lo baholarga o'qiydi. 2 ingliz va nemis tillari mashg'ulotlariga qatnashga ulguradi. Rus adabiyotini sevadi. Yana bu qizaloq hunarmandchilikka ham qiziqadi. Qo'g'irchoqlar yasaydi, kashta tikadi. Uning yaqin dugonasi Lerada ham shunday qiziqishlar bor. Qizlar bir xonada yashashadi, jiu-jitsuga birga qatnashadi. Anya doim Leraning yonida, uni avaylaydi, himoya qiladi. Аня умная, ну, потому что она хорошо учится. Она хорошо читает. Anna aqlli, chunki u yaxshi o'qiydi, u ravon o'qiydi, yozadi. Bu unga yoqadi. Agar biror narsada qiynalsam, u menga yordam beradi. Помогает. С Аней секреты друг другу говорим, никому не говорим. Biz Аня bilan sirlashamiz, hech kimga aytmaymiz. U hamisha meni qutqaradi. U quvnoq, biz doim hazillashamiz. U menga yordam beradi. Аня помогает. Yaqinda Anyaning hayotida yana bir kutilmagan va quvonchli voqea sodir bo'ldi. Otasi tomonidan qarindoshlari topildi. Qizchada oilaga ega bo'lish umidi paydo bo'ldi. Бабушка, дядя, брат, они все. Mening buvim, amakim va akam bor. Ular doim meni ko'rgani kelishadi. Ishlarim qandayligini so'rashadi. Ular har hafta kelishadi va meni olib ketishmoqchi. Забрать каждую неделю приходят. Bu ko'rinishidan nozik, biroq ichki irodasi kuchli bo'lgan qizaloq hayotda ko'p qiyinchiliklar ko'rdi. U qiyinchiliklarni munosib yengib o'tdi. Axir u yolg'iz emas, uning yonida hamisha jonkuyar, rahimdil tarbiyachilar, o'qituvchilar, murabbiylar bor. Ularning qo'llab-quvvatlashi tufayli Anya o'zini xotirjam his etadi, o'ziga ishonadi, kelajak uchun rejalar tuzadi va albatta orzu qiladi. Я мечтаю, чтобы у меня была хорошая жизнь, дом, работа, семья. Машина. И я хочу, чтобы у меня в семье было. Men hayotim yaxshi bo'lishini orzu qilaman. Uyim, ishim, oilam, mashinam bo'lishini, oilamda onam va otam bo'lishini xohlayman. Buvim, bobom, men, turmush o'rtog'im, bolalarim, qizim va o'g'lim bo'lishini xohlayman. Ko'proq o'g'lim bo'lishini istardim. U kuchli bo'lishini va qizimni himoya qilishini, hayotda o'z o'rnini topadigan, sport bilan shug'ullanadigan bo'lishini orzu qilaman. Я сильно был, чтобы в жизни не пропал. Спортом занимался.
Shuningdek, Anya fransuz tilini o'rganishni, Parijga borish, makiyaj ustasi va kiyimlar dizayneri bo'lishni rejalashtirgan. Agar u shunday kuchliligicha qolib, o'ziga ishonchini yo'qotmasa, yo'lidagi barcha to'siqlar ortga chekinadi va barcha eshiklar ochiladi. Chunki sifatli ta'lim olish, ijodiy va jismoniy rivojlanish, o'z qobiliyatlarini ishga solish imkoniyati har bir bolada bo'lishi kerak.